Jahon tillari universiteti va Farhod bozor atrofidan uy qidirgan yurtdoshlarimiz uchun bugun biz sizlar bilan Chilonzor tumani 10-kvartalda joylashgan 2 xona 3 xonaga o'zgartirilgan Yevro ta'mirdan chiqib uyimiz birgalikda ko'rib chiqamiz. Shu ko'rib turganlaringiz uyimizda mehmonxonamiz, birinchi xonamiz, o'zini yumshoq mebel va ovqatlanib o'tirish uchun stol, stul va televizorlari bilan ko'rib turganlaringdek konditsionerlarimiz. Bu yerda esa oshxonamiz o'rni bolalar xonasiga o'zgartirilgan. Uyimiz egalari tomonidan oshxonamiz esa balkon qismimizga ko'chirilgan. Balkonimiz 1,5 balkonda ko'rib turganlaringdek oshxonaga o'zgartirib, kerakli barcha mebel va texnikalar bilan jihozlangan. Uyimiz yangi ta'mirdan chiqqan. 4 qavatli binoning 2-qavatda joylashgan bo'lib, umumiy maydoni 52 metr kvadratdan iborat. Bu yerda esa kattalar yotoqxonasi ko'rib turganlaringdek. Uyimiz zerkalniy planirovka deyiladi. Mehmonxonamiz bilan yotoqxonamizni kattaligi bir xilda bo'ladi. Ko'rib turganlaringdek. Bu yerda glavniy eshikdan kirib kelish, o'zini razdelniy sanuzeli bilan. Uyimizning mo'ljaliga keladigan bo'lsak, Jahon tillari universiteti ro'parasida Farhod avtozapchast bozori orqasida joylashgan 2 xona 3 xonaga o'zgartirilgan Yevro ta'mirdan chiqqan uyimizda egalari videoda ko'rgan barcha mebel va texnikalari bilan birgalikda $82 ming baholashmoqda. Agarda kimgadir qiziq bo'lsa, opsiyadagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin.